Azizler siz Javlonbek Kenjayev kanali Cennetim Onam loyihasini tomosha qilmoqdasiz. Loyihamizning bugungi mehmoni 63 yoshni qarshilayotgan Mahkamboy otamiz bo'ladilar. Shu qo'y tark etmas meni. Bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani onam hoji qilaman. Otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Sodda beg'ubor kelam, ko'ngli oppoq qorgina. Armonlari borginam dada, sizga o'xshayman. Eng pokiza yuragim, hammamizga keragim. Meni yarim bo'lagim, dada, sizga o'xshayman. Jannatim onam. Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, qadrli obunachilarimiz, sog'-omonmisiz? Yangi kuningiz muborak bo'lsin. Mana shunday yangi kun, yangi imkoniyat, yangi umid bergan Rabbimizga hamdlar aytib qolamiz. Shunday ekan, kuningiz xayrli, barokatli, eng muhimi foydali o'tsin. Azizlar, siz Javlonbek Kenjayev kanali Jannatim Onam loyihasini tomosha qilmoqdasiz. Loyihamizning bugungi mehmoni 63 yoshni qarshilayotgan Mahkamboy otamiz bo'ladilar. Otajonimizga barcha yaqin insonlari, safarda yurgan farzandlar va shu yerda yurgan barcha qarindoshlar nomidan chin yurakdan uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Xudo xolisa bugun sizlar bilan birgalikda borib, otajonimizni bir chiroyli qilib, xursand qilib, mana shunday ajoyib onlarda sizlar bilan birgalikda yonma-yon bo'lib otajonimizni tug'ilgan kunlarini o'tkazamiz. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Jannatim onam. Aziz yurtdoshlar, 2022 yilning 2-marti bugun xudo xolisa bugun Mahkamboy otamizning 63 yoshlari biz aytilgan manzil, ya'ni Istiqlol shahriga yetib keldik. Hozir barcha yaqin insonlari bilan kirib, otajonimizni, onajonimizni chiroyli qilib, ko'ngillarini ko'tarib, tug'ilgan kunlari bilan otajonimizni zo'r qilib tabriklab chiqamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Barcha yaqin insonlar bilan birgalikda hozir kirib borib, otajonimizni bir ko'ngillarini ko'tarib, shodlanib chiqamiz. Harakatda. Mahkamboy otamiz siz bo'lasizmi? Otajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. 63 yoshingiz, payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Mana shu bugungi kunni tashkillashtirgan opalarimizga, akalarimizga rahmat aytamiz. Sizni qadrlab, onajonimizga birgalikda albatta onajonimizni unutganlar yo'q. Shu ekalaringizni birday ko'rib, qadrlab sizlar uchun ajoyib-ajoyib sovg'alarni olib kelgan. Hozir o'sha sovg'alarni taqdim etish uchun o'sha yerda Zuhur akamizni taklif qilamiz. O'zlarining ajoyib sovg'alarini sizga birinchi va qolgan qarindoshlaringiz, barcha qarindoshlarimizga sovg'alarni berib boradi. Xo'p, Zuhur akam siz uchun ajoyib Qur'on kitobi olib kelgan, o'shani sizga uzatib qo'yadi. Keling. Tog'im ishongan tog'im otam. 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 Davlatim, boyligim, qiblagohim. Ma'rifat olamiz, onajonimizga ajoyib ko'rsatib olib kelamiz. Singlimiz mana shu qabr borasiz, ajoyib ko'rsatib. Rahmat. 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 Salomat bo'linglar, Rahmat.
Xudam bugün bayram kılmaqda. 63 yaşını büyüde, dostları ezaslap onu tebrikler. İzginiyet ile kutluluk töyüde. Dağa bugün min tebrik eylep, Muhammed Peygamber yaşınız bilen, Uluq Peygamber yaş bolsun mübarek. İqbal hanım yar bolsun sizge her kaçan. Rahmat. Umrunuz sönmese iş kalkmasın. Qayğı qasrat ısıdasa da üyünüzünü tapmasın. Asonanızdan hatlap, uçsun mehir ile muhabbet. Sizge daima hamrah bolsun sağlık, tinçlik, baxt, amet. Rahmat. Dışarıq bayarım 40 yıl. Rahmat. Yomonlikni hech bilmaydigan, bahsda o'rin bermaydigan, musofirda turib hamma ishini bajaradigan, sizlarni juda yaxshi ko'radigan ajoyib bir qizingiz bor ekan. Mana shu kechani ham mana shu opajonimiz tashkillashtirdilar. Mana shular bizga tabriknoma yo'llaganlar sizga, shuni sizga o'qib eshitmoqchiman. Ko'zlarimga kiprik bo'lib, g'uborlardan saqlagan, g'animlarga ko'krak to'sib balolardan asragan farzandiya qor yomg'irda zahmat chekib tolmagan po'latdek qurg'onim mening dadajonim dadajon quyosh chiqsa tanaz kuysa soya bo'lgan bizlarga bo'ron bo'lib quvlar uchsa qoya bo'lgan bizlarga o'zi bemor o'zi darmon tabib bo'lgan bizlarga suyangan tog'im mening dadajonim dadajon dunyo yaralgandan buyon ota sira tinmabdi ota bergan duolardan qaysi farzand unmabdi Duo olgan o'g'il qizni oxirati kuymabdi. Yolg'iz qalqonim mening, dadajonim, dadajon. Assalomu alaykum, mehribonim. Menga yaqin bo'lgan. Doimo yonimda bo'lmasangiz ham, hamesha qalbimda, yuragimning to'rida, qul ochib qilgan duolarimda, Allohga qilgan shukrimda va har bir olgan nafasimda siz, dadajon. Bugungi 63 yoshingiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Ana jonim, Ukalarim, kuyovingiz, barcha nabiralaringiz va hamda o'zim nomimdan sizni tabriklab qolaman. Baxtimizga hamisha sog'-salomat bo'ling. Allohim ikki dunyo saodatini bersin. Ikki dunyo farog'atini bersin. Ikki dunyo rohatini bersin. Dadajonim, bizga bergan tarbiyangiz uchun, hayotda yaxshi yomon o'rgatganingiz uchun, har bir pand, nasihat, o'gitlaringiz uchun sizdan juda ham minnatdorman. Dadajon, dadajon, sizdan jannat qarzim bor. Dadajonim, baxtimizga hamisha sog'-salomat bo'ling. Siz bizning faxrimizsiz. Hamisha hayotingiz davomida qaysi mansabda, qaysi kasbda ishlashingizdan qat'i nazar, hamisha oddiy insonlikni o'rgatgansiz. Dunyoda bitta yagona otajonimsiz. Sizni juda-juda ham yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Boringizga shukr, dadajonim. Olay o'zim yuragingiz qayg'usini, mudom mening yo'llarimga intizorim. Sog'indim men ko'zlaringiz kulgusini, mendan yiroq olisdagi mehribonim. Ko'ksim to'lsa ko'zlarimdan yoshlar oqib, termulaman suratingizga mungli boqib. Chekkasiga rayhonlarni olgan taqib, rayhonlari xushbo'y didog'im, didoyim. Sog'indim men onajonim, otajonim. Hamisha baxtimizga sog' bo'linglar. Boringlarga shukr, mehribonim. Ringizdan yashnab yuraman Qabrur qadam tashlab yuraman
Farzandlar yoshlik qilib, ota-onalarimizning ko'ngillarini ranjitib qo'yishimiz mumkin. Yosh vaqtimizda ko'p narsalarni tushunmasdan sizlarga qattiq gapirgan bo'lsak, yo ko'ngillaringizni og'ritib qo'ygan bo'lsak, umuman agar akalarim, opalarim dillaringizni og'ritib qo'ygan bo'lsa, bugun ularning oldidan uzr so'raymiz. Bugun ularning oldidan barcha yaxshi so'zlarni so'zlab beramiz. Agar sizlarning dilingizni ozgina bo'lsa-da ko'tarishga harakat qilayotgan bo'lsa, yo ko'targan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Albatta, endi akalarimizning mehrichalik mehrini yetkaza olmaymiz sizlarga. Ularning qalbidagi so'zlarini barini aytib bera olmaymiz, chunki ularning gapiradigan gaplari o'zi bizning gapimiz oldida anchagina ta'sirli, juda ham bir ma'noli so'zlar aytishlari mumkin. Biz harakat qilamiz sizlarning ko'ngillaringizni ko'tarib borishga. Albatta, sizlar borsizlar, biz farzandlar bormiz. Sizlar ota-onalarimiz bor, biz farzandlar mana shunday darajalarga yetib, ulg'ayib, xalqimizga qo'shilib, xalqdan o'rnak olib, yo mehnat qilib, o'z kunimizni topib boramiz. Agar sizlar bo'lmaganlaringizda biz bu darajaga yetmasdik. Mana shunday ajoyib kunlarga yetishimizda albatta sizlarning duolaringiz, sizlarning ko'rsatgan mehr-muruvvatlaringiz bisyor. Sizler uchun boshimiz yerga tekkunicha ta'zimdamiz va hozir sizlarga akalarimiz, opalarimiz nomidan va Rossiya safarida yurgan birdan Rossiya shahrida yurgan jiyanlaringiz, Inobat, Inomjon nomlaridan O'zbekiston shahrida kela olmagan jiyanlaringiz bor ekan. Saodat opamiz, Salimjon akamiz, Gulchehra opamiz, Yulduz opamiz nomlaridan sizlarni alohida chinaraqdan tabriklaymiz. Albatta, ular kela olmayaptilar. O'shalarni ham dil so'zlarini, tabriklarini biz xudo xohlasa bugun yetkazib boramiz. Va o'shalar nomidan, yaqin insonlaringiz nomidan bir chiroyli she'r o'qib eshitaman. Eshitib baxt olamiz. Olay o'zim yuragingiz qayg'usini. Mudom mening yo'llarimda intizorim. Sog'indim men ko'zlaringiz kulgusini. Mendan yiroq olisdagi mehribonim. Sog'indim men onajonim, otajonim. Ko'ksim to'rsa ko'zlarimdan yoshlar oqib.
termulaman suratiga mungli boqib. Chakkasiga rayhonlarni olgan taqib, rayhonlari xushbo'y, dimog'imda doim sog'indim men. Ona jonim, ota jonim. O'tsa kunlar yoningizga borsam qani, duoingiz olib yursam deyman qani. Omon bo'lsin onalari har bandani asrar meni. Duolari bebahoyim, sog'indim men. Ota jonim, ona jonim. O'z yurtining o'z yurtidek bo'lmas ekan olis makon. Yuragingni sog'inch ezar ekan yomon. Qanot qoqib uchsam qani uyim tomon. Uylarimning farishtasi ko'rki doim sog'indim men. Ota jonim, ona jonim. Nasib etsa hali zamon boravdirman. Ota onam duolarin oladurman she'rlarimda sizni kuylab qoladurman. Ko'ziga riyon kutar ikki mehribonim. Baxtimizga omon bo'ling. Ota jonim, ona jonim. Ilohim baxtimizga sog' omon. Rahmat, kulgashim. Albatta ona jon, farzandlaringiz sizni ham unutishgan yo'q. Sizga atab bir ajoyib qo'shiq aytib beraman. Hamisha mash farzandlaringizni baxt saodatini ko'rib yuring. Farzandlaringiz ham sizlarning baxtlaringiz sog' salomat bo'lsin. Onajon, otajon, hamisha mana shunday baxtli, saodatli turmush kechiringlar. Rahmat. Salomat bo'lasizlar, charchamaysizlar. Bugungi albatta qo'shaloq bayram, ya'ni turmush qurganlaringizning 40 yilligi va otajonimizni payg'ambar yoshlari, ya'ni 63 yoshlari muborak bo'lsin. Chin yurakdan tabriklaymiz. Va farzandlaringiz nomidan shuni aytamanki, akajonimiz nomidan, otajonim esingizdami? Qo'shnimizni oilasini yoshligimda yoshlik qilib tosh otib sindirib qo'ygandim. O'shanda qo'shnimiz kelib rosa ham qiyomat jang qilgandi siz bilan. O'shanda ham otajon, men ulardan bir og'iz uzr so'ramagandim. O'shanda ham bolalik qilganman-da, bola bo'lib jim turgandim. O'shanda siz mening o'rnimdan qo'shnimizdan uzr so'ragandingiz va o'sha qo'shnimizni oynalarini qo'yib bergandingiz. O'shanda men yosh bola edim, rosa ham alamim kelgandi. Nimaga endi otajonim o'shni qildi? Nimaga men aybni qildimmi? Otajonim ulardan uzr so'radilar deb o'shanda ham siz meni bir marta chertmagan aziz insonimsiz otajon. Juda ham minnatdor bo'lamizki, o'shanday vaqtlarda ham siz bolangizni bir marta chertib yo'q, bir qattiq gap aytmasdan o'g'lingiz nomidan o'zingiz uzr so'rab, o'g'lingizning xatoligini o'zingiz to'g'irlagansiz va bugun akamiz nomidan bir sizga chiroyli she'r o'qib eshittiraman. Sodda beg'uborginam, ko'ngli oppoq qorginam, armonlari borginam dada, sizga o'xshayman. Eng pokiza yuragim, hammamizga keragim, meni yarim bo'lagim, dada, sizga o'xshayman.
Meni yıkkan boyligim, o'zimni chiroyligim. Jo'shqin bo'lgan soyligim dada, sizga o'xshayman. O'zimni mehribonim, go'zal, yorug' jahonim. Sizlar baxtiyor onim dada, sizga o'xshayman. Nur taralar izingiz, ma'noli har so'zingiz, porlab turar ko'zingiz dada, sizga o'xshayman. Allohdan so'raganim, shodlikka o'raganim. O'zimni shirin jonim dada, sizga o'xshayman. Ilohim, doimo sizga o'xshab yurishlik nasib qilsin farzandlaringiz. Sizdek bo'lib oq ko'ngil, mehribon bo'lib, albatta ularning ham farzandlari bor o'zlarini. Sizdek mehr, muruvvat ko'rsatib, albatta xatochilikni hamma qiladi, o'sha xatolikni sizga o'xshab, chiroyli qilib, tushuntirib, chiroyli qilib hayot yo'llarini ko'rsatib qo'ysalar, bundan hamma xursand, hamma shod bo'ladi. Otajonim, yana bir bor tug'ilgan kuningiz, 63 yoshingiz muborak bo'lsin. Doim mana shunday kulib yuring. Yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum armasin. Onajonimiz bilan doimo har bir oningizni, har bir lahzangizni yonma-yon bo'lib o'tkazishlik sizga nasib qilsin. Mana shu nabira to'ylarda ham ikkalaringiz yonma-yon turib, mana shu to'ylarda mikrofonni ushlab, mana shularga emchi berishlik, mana shularni chiroyli qilib tabriklashlik sizlarga nasib qilsin. Hech qachon g'amni ko'rmang. Ko'zingizdan hech qachon bir tomchi yosh to'kilmasin. Albatta bu yosh qanaqa yosh? G'amdan umuman yosh to'kmang. Yosh to'kilsin albatta. Chiroyli kunlardan, xursandchilik, shodlikdan. Shodlikda yig'lash boshqa. Shodlikda g'uboringiz kelib mazza qilib yig'lab olasiz. Mana shunday azoblarni ko'rib-ko'rib yelkangizdan bir tog' ag'darilganday bo'ladi. O'sha xursandchilikka barcha-barchamiz yetishaveraylik, erishaveraylik. Bugun ham albatta bir chiroyli xursandchilik kun albatta mana shu farzandlaringiz. Sizning yelkangizdagi tog'ingiz, sizning qanotlaringiz bugun sizni mana shunday qadrlab, xursandchilik oningizni yanada chiroyliroq, go'zalroq o'tkazish maqsadida mana shunday ajoyib sovg'alarni, albatta bu sovg'alar sizlarni qilgan mana shu 40 yil mobaynida qilgan mehnatlaringiz oldida hech nima, hech bu nima desam bo'ladi, bir chaqaga teng desak ham bo'ladi, lekin o'sha o'zi bir chaqaga teng bo'lgan narsani ham sizlar bir chiroyli qilib, ajoyib qilib ko'rasizlar degan umiddamiz. Chunki onajonimiz mana shu akalarimiz, opalarimiz 9 oy mobaynida o'z vujudida ko'tarib yurganlar, bir parcha etni dunyoga keltirib, mana shunday katta qilib, ularga mehr muruvvat ko'rsatganlar va albatta til o'rgatganlar. Bu yerda otajonimizning ham hissalari juda katta, chunki har bir farzandlariga halol yedirib, halol ichirganlar, o'zlari kiymasdan mana shu farzandlariga kiydirganlar, o'zlari ichmasdan farzandlarini ichirib yedirganlar, o'zlari qaro mehnat qilib, qo'llari yorilsa-da, yo bellari og'risa-da, belim og'ridi bo'ldi, men mehnat qilmayman deb mehnatdan hech tolib qolmaganlar. Bugun hammasini unutamiz. O'sha barcha qilgan mehnatlarimizni, barcha chekkan zahmatlarimizni unutib bugun o'zgacha kunni nishonlaymiz. Bugun hammamiz xursandchilik qilamiz, qayg'u-g'amlarni umuman unutgan holda bugun faqat xursandchilik, faqat shodlik qilamiz. Otajonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Barcha farzandlaringizni tabriklaymiz. Rahmat, bolajon. Mana shu yerda kela olmayotgan, qatnasha olmayotgan barcha yaqin insonlaringizni chin yurakdan tabriklaymiz. Rossiya safarda yurgan jiyanlaringiz, albatta O'zbekiston Jumhuriyatida yurgan, O'zbekiston davlatida yurgan aziz mehmonlar nomidan ham chin yurakdan tabriklaymiz. Baxtli, saodatli hayot kechiring. Baxtli bo'linglar sizlar. Endi otajonimiz mana shu dasturimiz oldida bu albatta hammaga qiziq, bizni Rossiyadan yo boshqa joylardan kuzatib borishadi. Ha, biz Javlonbek Kenjayev Jannatim onam loyihasidan tashrif buyurganmiz. Buni ham eslatib o'tishimiz kerak. Endi sizlarga bitta savol. Xo'p, mana shu 40 yil mobaynida bir yostiqqa bosh qo'yib, biriga turib, biriga yotib, biriga mehnat qilgansizlar. Endi sir bo'lmasa nechta nabiralaringiz bor, otajon? Nechta chevara, nechta nabira? O'shalarni ham bir aytib o'tsangiz, albatta bu barcha aziz insonlarimizga qiziqdi. Har borsak bizga yozishadiki, nega nabiralarini so'rabsizlar har borganlaringda? Nimaga ular yo yashirishadi yo ko'z tegmasin deb aytmaydilarmi deb qo'yadilar-da? O'sha agar sir bo'lmasa bir aytasizmi? 13ta. 13ta nabiramiz bor. Chevaralardan ham bormi? Chevaralar. Xudo xolasa endi bo'ladi. Hozir siz yoshsiz qotda. 63 ga kirgan bo'lsangiz ham, ammo shu yuzingizdan siz 20-25 yosh yigitlarga o'xshaysiz. Onajonimiz 18 yoshat qiz bo'lsa o'tiribdilar. Ilohim mana shunday samimiyatligingizga ko'z tegmasin albatta nabiralaringizni.
toylarda, nikah toylarda özingiz bosh bo'lib, o'zingiz boshlig'ingizni toylarda ochib berishlik, toylarda emchi berishlik sizga nasib qilsin. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ana endi otajon kechamizni fayziga fayz qo'shgan holatda bir farzandlaringizga chiroyli duo qilib qo'ysangiz. Bir chiroyli duolar bilan boshlasak mana shu kechamizni davom ettirsak. Ha, bolajonlar, hamisha umrlaring uzoq bo'lsin. Nima niyat qilsang, niyatlaring yetiblar, hamisha safarda yuribsizlar, safarlaring bexatar bo'lsin. Nima? Olinglar, oldirmanglar, hamisha el oldida oldi bo'lib yuringlar, hamisha niyatlaringga yetinglar. Xalqimizga xizmat qiladigan yaxshi-yaxshi inson farzand bo'lib yuringlar. Alloh hamisha bizning nomimizga yaxshi so'zlar tegsin, chiqib shu narsaga harakat qilinglarki, o'z bizga yomon gaplar tegmasin. Alloh hamisha yuzlaringni yorug' qilsin, yo'llaringni ochiq qilsin. Hamisha qayerda bo'lsa safarlaringiz bexatar bo'lsin, o'yinlab kulib yuringlar. Qolganlarga ham sihat, salomatlik, omonlik tilaymiz. Alloh yaşlar. Ana endi mana shu chiroyli duoning orqasidan mashhurligimizni kesib olamiz. Mana shu onajonimiz. Kechanim men kelib. Onajonimizga qo'shilatinglar. Javob yo'q. Ikkalamizda ikkala yo'q. Bugun sizlarning to'ylaringiz bo'lganiga 40 yil bo'lyapti. Endi o'shada nishonlaymiz. 60 yil. Qani qarsak chalib turamiz. Xalqga kirib Agar bu yog'ini ham mana shunday davom etkazamiz sizlarga, sonra sizlarga qo'shiqchalar beramiz, bir-bir raisga yetkazamiz. Bo'lmasa, mana shu singlimizga hozir bitta qo'shiqcha beramiz, mana. Onajonimizga chiroyli qilib, otajonimizga ham yetirib qo'yasiz. Kamdanganmisizmi? Ana, qani? Avval otajonimizga beramiz bu yo onajonimizga? Qani bismillah. Ana, otajonimizga. Onajonimizga. Rahmat. Ana, qarshi. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Doimo hayotlaringiz mana shunday shirin bo'lsin, mana shunday xursandchilikka to'lsin. Har kuningiz, har oningiz va har lahzangiz mana shunday xursandchilikka to'lsin. Hech ham g'amdan, tashvishdan boshingiz egilib qolmasin. Chunki bu dunyo g'am, tashvish, alamga arzimaydi. Bu dunyoga bir marta kelamiz. Bu dunyoga bir marta kelishimizdan maqsad bizni Alloh taolo sinab ko'radi. Qanaqanday yashaydi ekan deb. Shuning uchun g'am kelsa, sinib qolib yo shon shuhrat kelsa, darrov ko'tarilib ketmasdan bir me'yorda chiroyli bo'lib, mana shunday aziz otalarimiz, akalarimiz, opalarimiz bilan birgalikda hayotimizni har lahzasini chiroyli qilib o'tkazishlik barcha-barchamizga nasib qilsin. Yana bir bor 40 yillik yubileylaringiz va sizga 63 yoshingiz muborak bo'lsin. Hayotingiz doimo shirin bo'lsin. Har lahzasi 63 yoshlaringdan baxtli bo'lib qo'sha qarim deringiz. Umidlaringiz to'q bo'lsin jonim. Bugun men keldim. Sog' salomat. Yana shuncha من همروی سویبجش همسال هستم ما هر دومو یک سینی سال هستیم خدا خواهد نصیب کند این سال ما هم پیغمبر سالی داریم یک شاعر میگوید که اناری دانه دانه قدردان آتای آنه تو پلسنگ دوستی بیگانه تو پلمس آتای آنه ولی پدر و مادر این بهترین گوهر نعمت های نایاب در زندگی هستند من صاحب جشن عزیز را به این روز مبارک که یزدان پاک نصیب گردانده است صمیمانه شاد باش میگویم بگذار تنی صحت خاطر جمع همین خیلی شکوفایی در زندگی دائمی نصیبشان باشد در احاطه پیوندان نبیرگان ما بر این دوستانی که دوستان حقیقی و جانی هستیم همیشه شاد خورم و بردم قدم مانده گردم بار دیگه همین جشن مبارک همین جشن 63 سالگی برادر عزیز گرامی قدرم به شما مبارک باشد پدرم سایه دولت بسرم شله مهرم و فیض سحرم اونقدر باشن عزیز و متبر مادر پدر در عزیزی هر یکی
شیرین تران از هم دیگر. Dedem soyasıda, ey dedem soyasıda.
Atacan, Atacan, həmişə fərzəndləriz vəxtəki sağ-salamət bulayım. Ətişkən ki, Atacan, ata duası səmağa yitər, ana duası elgə yitər. Bana şimdi deyəkən, yəni bir bar, mənə şu səfər deyirgən fərzəndləriniz, yəni izdəki yaqınlarınız, umumən, mənə şu yurttaşlarımız üçün bir dua, acayip bir dua versəyiniz. Balacanlarım, çıxıb, həmişə sıxat, salamat olsun, səfərdə yürgən balacanlarım, səfərləri bir xətər olsun, işlərini xudaq qonqudan keldirib, həmişə sıxat, salamat yürüb, topqənini, töyüqə nəsibqlədikən bolib, işqilib, ümürləri uzaq olsun, sıxat, salamat olsun ki, əvvəli xuda, həmişə salamat olsun, işləri alğa yürsün, həmişə. Sizlərinəm, həmələrinizə sıxat, salamatlik diləyəmən. Vaxt, saadet, həmələrinizgə, həmişə yaxşı günlərdə, yaxşı dəstorxanlarda üçrəşib yürəlik ki, Allah həmişə şu nəsələrgə nəsib eyləgən olsun, Allah. Rəhmət, Yəni, bir var, Cavan Bey Kəncəyib kanalı və onun kanalımızın abunəçilərinin bərçə-bərçələrinin alınan sizə uzaq umur diləyimiz. Bax, saadet edəyimiz. Ona canımız bilən daim ona şimdə yanmayan olub ki, hayli olub, hər bir kuningizini otqazışlıqla nəsib eyləsin. Yenə bir-bir tuğulayan kuningiz mübarək olsun. Əlbəttə, kəlgəsi yıl 64 yaşınızda kilib yenə biz xizmət qılış, bizlərə nəsib eləyəsin. İnşallah, nəsib eləyəm olsun. Sizlərə gəm rəhmət, xas olamad olunuzlar. Həmişə işləriniz alğa yürsün. Sizlərə nəmə niyyət xüsələriniz, niyyətləriniz yetiyib bizdən. Sizlərə nəmə deydi? Yaşayırken sizlər ailəli olub, həmələrinizin bəxt diləyimiz. Həmişə yaxşı yaşar, onlarımıza qoşa qarıb, xəs salamatı. Bəxtli, yaxşı insan olunuzdur. Onlarımız həmişə gedir. İşlərimizdə xuda olmadan gedirsin. Assalamu aləyküm, əzizlər. Mənə bugün qaynatamın 63 yaşlıqı, həm turmuşlarının 40 illiqi ilə təbrikləyəmə, onlar gə uzaq umur. Ləyman, xəcərgə var bir nəsibsin, təbrikləməkçi mən, ballarının vəxtəgə, nəyirlərinin vəxtəgə, bizim vəxtimizgə daim sağ-salamat olsun. Atalar xəqədər layıq söz demək, təbarək bir kitab yazış bilən deyin, bunların mihri gün, bəmizlə çıra, bəri yıldızlı Osman gərikin. Yəndi qaynanamını təbrikləyəmən, xoya canımda. Maylı, baxarlarda yanvar yağmasın. Mayla sayılar dolu sular akmasın. Anacan gözünden yaşlar akmasın. Yaşlıktan kıkırlar kürdürdük seni. Ulgayıp bir ayak büyüdürdük seni. Sözünü de uplamayıp ötker dinkimini. Anacan gözünden yaşlar akmasın. Anacan derdinge olayım mankan. Sizin çetlap olsun. Dertistan bir ömür hizmetini kılayım diyeken. Anacan gözünden yaşlar akmasın. Rahmet. Uzkids.net taqdim etadi. Sozim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda. Onam xoji qilaman, otam xoji qilaman. Onam meni jannatim kalitisiz, otam meni yelkamda qanotimsiz. Onam meni jannatim kalitisiz, otam meni yelkamda qanotimsiz. Yelkəm uzra mindirib, Kəbəni aylantırıb,
onam xoji qilaman, otam xoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam xoji qilaman, otam xoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda. Onam xoji qilaman, otam xoji qilaman.